Yani her geçen gün daha kötüye gitti. Önce Kundan bardakları kunga kırmaya, yomonlashib borardi. Avvaliga başladı. Ondan stakanlarni sonra sindirishni boshladi. Undan sandalyesi keyin kırmaya stol başladı. stullarga o'tdi. Daryo 10 yil uydagi zo'ravonliklarga chidab kelgan. U ajrashmoqchi edi, ammo eri ko'nmagan. 2 oy avvalgi hujumda tirik qolishiga ishonmagandi. Ben orada parkta beklediğim. Uydan chiqib ishga borayotgandim. Parkda kutib turgan ekan. Men bilan gaplashmoqchi bo'ldi. Men gaplashmaslik uchun tez-tez yurib ketdim. Oldiniga ko'zimga bir mush tushirdi. Men yerga yiqildim. Keyin qurolini chiqarib otmoqchi bo'ldi. Otilmadi. Silah ateşledi. Silah ateş almadı. Shundan so'ng eri uni kaltaklab ketdi. Bu suratlarni Daryoning 20 yashar qizi olgan. Ben Men baqirmoqchi bo'ldim. Barmoqlarini og'zimga tiqib olgan edi. Bitta barmog'ini tishlab oldim. Jon shirin. Pes etmiyorsunuz, jon qiymatli. Pinar Gultekin hayoti xavf ostida ekanini bilmasdi. 27 yoshda. Aqlli, ozod va baxtiyor edi. Men orqamda gördünüz. Ammo o'tgan oy u bo'g'ib o'ldirildi. Qotillikda gumonlangan shaxs uni o'zi bilan bo'lishni istamagani uchun o'ldirgani va jasadni yoqib yuborganini tan olgan. Hodisa jamoatchilikni g'azablantirdi. Instagramda ayollar o'zlarini himoya qilishni talab qilib, oq-qora suratlarini bo'lishishdi. O'tgan yilning o'zida Turkiyada 500 nafarga yaqin ayol o'ldirilgan. Shunga qaramay, hokimiyatdagi partiya ayollarni himoya qilishga qaratilgan xalqaro bitimdan chiqishni rejalamoqda. Ayollar g'azabda, chunki ular Turkiyada erkak va ayol teng huquqli bo'lishini istashadi. Zo'ravonliklarga barham berilishini istaydilar. Yevropa Kengashining konvensiyasi 2011-yilda Istanbulda imzolangandi. Ammo qattiqqo'l diniy guruhlar unga qarshi kampaniya olib borishgan. Ularga ko'ra, konvensiya ajrashishni rag'batlantiradi va axloqsizlikka undaydi. Ammo turk ayollari konvensiyani himoya qilish uchun ko'chalarga chiqishdi. Ularning aytishlaricha, bitimdan chiqish juda yomon mujda beradi. Daryo boshqa ayollarning hayotini saqlab qolish uchun gapirishga qaror qilganini aytadi. Ben jasorat ediyorum. Men 10 yildan so'ng yetar deyishga o'zimga jasorat topyapman. Men qonunlar qizlarimni haq-huquqlarini himoya qiladigan, ularning so'zlariga ishonadigan, hayotim xavf ostida degan paytlari hazillashmayotganini biladigan, hamma narsa bo'lib o'tkunga qadar kutib turmaydigan va ularni har tomonlama himoya qiladigan bir davlatda yashashlarini istayman. Bir ülkede yaşamasını isterim.